Assalomu alaykum, qadrdon namozxon muxlis. Omonmisiz? Sizlarni oynai jahon orqali ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman, shodman. Azizlar, sizlar namoz vaqtlari bilan tanishmoqdasiz. Iltimos, kanalimizga yangi bo'lsalaringiz obuna bo'lib, videolarni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib, o'z yaqinlaringizga yuborishda bardavom bo'ling. Bu barcha beminnat xizmatlarimiz faqatgina siz azizlar uchun. Shunday ekan, biz bilan birga bo'ling. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Xayrlashmaymiz. Keyingi efirgacha deymiz. O'zlaringizni ehtiyot qilingizlar.